Niderlandiyaning Deltares nomli mustaqil tadqiqot markazi ekspertlari Sardoba suv omborining o'pirilishi borasida internetda mavjud ma'lumotlar hamda hatto ortga qaytib tasvirlarni ko'rsa bo'ladigan satellit suratlari asosida hisobot tayyorlaganlar. Ammo menga aytishlaricha, ularning hisoboti O'zbekiston matbuotida noto'g'ri talqin qilingan. Hisobot mualliflaridan biri bu borada O'zbekiston rasmiy doiralariga bog'lanib, o'z noroziligini izhor qilganini ham aytdi. O'zbekiston hukumatiga tegishli Dunyo xabar agentligi 17-mayda o'zining rus tilidagi sahifasida Niderlandiyada joylashgan ekspertlar Sardoba suv omboridagi to'g'onning o'pirilishi bo'yicha chiqargan tahlil haqida xabarni chop etdi. Va iqtibos keltiraman. Dokladning mualliflariga ko'ra, o'pirilish ko'p yoqqan yomg'ir, shamol to'lqini yoki quvurlarning ichki yemirilishi tufayli sodir bo'lgan bo'lishi mumkin deb yozdi. Ayni hisobotdagi boshqa fikrlar, xususan, to'g'on loyihalashtirish va qurilishdagi insoniy xatolar tufayli ham o'pirilgan bo'lishi mumkin degan xulosalar bu rasmiy xabardan tushirib qoldirilganini ko'rish mumkin. Ushbu xabar ortidan qator o'zbek tilidagi nashrlar va blogerlar xorijiy ekspertlarning bu fikrini go'yoki Sardoba fojiasiga asosiy sabab sifatida sarlavhalariga olib chiqdilar. Deltares ekspertlari hisoboti bilan researchgate.net saytida batafsil tanishish mumkin. Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshqarma boshlig'i Komiljon Oripov Sardoba fojiasi bo'yicha aholini xabardor qilish tizimi nima uchun ishlamagani haqida gapira turib, bu kabi tizim juda qimmat turishini aytgandi. Ammo ekspertlarning menga aytishlaricha bu tizim qimmat emas. O'zbekistondagi suv omborlaridagi tizim esa hali ham eski usulda ishlayapti. Men Deltares ekspertlari Sanjay Giri va Gennadiy Donchitsdan avvalo tekshiruvlari nimalarni aniqlagani haqida so'radim. Bu suhbat uchun va ba'zi narsalarni oydinlashtirishga imkoniyat berganingiz uchun rahmat. Bu xabarlarda bizning hisobotimizning bir qismi olingan xolos. Avvalo aytishim joiz, maqsadimiz masalani faqat professional va texnik nuqtai nazardan tahlil qilish edi. Biz unda uzoqdan yig'iladigan sensorli ma'lumotlar asosida hamda internetda bor ma'lumotlar asosida barcha ehtimoliy sabablarni ko'rsatishga urindik. Kimnidir yo nimanidir ayblash niyatimiz yo'q. Hatto o'sha xabarlarda berilgan shamol va yomg'ir versiyasi ham barcha ayb iqlimda ekanini anglatmaydi. Bu nega yuz bergani va kim aybdor ekanini ham o'rganish kerak. Biz bu hisobotimiz bilan yangi texnologiyalar yordamida shuncha qisqa vaqt ichida va shuncha uzoqda turib ham bunday fojiali hodisani tahlil qilish mumkinligini ko'rsatmoqchi bo'ldik. Hisobotimizda aytganmiz, haqiqiy sabablarni bilish uchun bizga baribir ko'proq ma'lumotlar kerak bo'ladi. O'zbekistonda avval ham ishlaganmiz va u yerdagi hukumatga mana shunday yangi texnologiyalarni avvaldan bashorat qilish ishlari uchun qo'llashni tavsiya qilib kelganmiz. Hisobotingizda siz to'g'on o'pirilishining ehtimoliy sabablari deya nafaqat shamol va yomg'ir, balki qisman insoniy xatolarni ham keltirgansiz. Shunday emasmi? Ha, ehtimoliy sabablari ko'p. Masalan, o'pirilgan joyga yaqin drenaj kanalida xatolarga yo'l qo'yilgan bo'lishi mumkin. Shuningdek, bu suv ombori uzilishlar bilan uzoq vaqt davomida qurilgan va suratlardan ayon bo'lgani shuki, uning o'pirilgan qismi oxirgi bosqichlarda qurilgan bo'lgan. Bu omillar to'g'onning surilishiga va to'g'ondan suv toshishiga yetaklagan bo'lishi mumkin. Hatto suv toshishi ham noto'g'ri loyihalashtirish yo qurishning oqibati bo'lishi mumkin. Va albatta, tabiiy hamda insoniy omillar qorishmasi ham sabab bo'lishi ehtimoli bor. Agar yomg'ir yo shamol tufayli suv toshib ketsa ham, mustahkam to'g'on o'pirilmay o'z joyida qolishi mumkin, shunday emasmi? Shunday holatlar sizga uchraganmi? It held on, the dam did not break. Ha, odatda shunday. Suv toshib ketganda u omborning ojiz qismini topishga urinadi. Lekin loyihalashtirish jarayonida bular hisobga olinishi kerak.
Loyihalashtirishda barcha xavflar tahlil qilinadi. Ekstremal tabiiy ofatlar, suv toshib ketishi kabi risklar o'rganiladi. Albatta, har doim ham to'g'onlar ekstremal voqealarga dosh bera olmasligi mumkin. Bu dunyo tajribasida bor narsa. Shuning uchun sabablarni tubdan o'rganish kerak. Lekin bizda Sardoba qanday loyihalashtirilgani borasida mutlaqo ma'lumot yo'q. Aslida bizning asosiy maqsadimiz ham sabablarni aniqlash emas, balki innovatsion usullar bilan tahlil qilishni, satellit tasvirlar orqali suv qayoqqa ketyapti, nega shu yo'nalishda ketyapti va hokazolarni namoyish qilish edi. Bu suv ombori haqida biz ma'lumot topishga qiynaldik va shu sabab balki boshqalarga yordam bo'lar degan fikrda ishladik va uni matbuotda noto'g'ri talqin qilishlarini o'ylamagandik. Ammo afsus, shunday bo'ldi. Lekin men bu borada O'zbekiston elchixonasiga xat yozdim, ijobiy javob oldim. Ularga hisobotimiz ma'qul kelgan. Biz kimdir yollaydigan va ularni mavqeini qo'llaydigan tashkilot emasmiz. Mustaqil va xolis tashkilotmiz. Guvoh bo'lganim shuki, O'zbekiston hukumati bu tizimlarni rivojlantirishga harakat qilyapti. Lekin bu kabi xabarlar zamonaviy matbuot qanday ekanini eslatadi va siyosatchilar ehtiyot bo'lishini taqozo qiladi. Hisobotimizdan bunday spekulyatsiya yuzaga kelganidan afsusdaman. Bu kabi hisobotlardan yana bir maqsad ana shunday hollar yuzaga kelganda qanday yo'l tutish kerakligini o'rganish. Hatto tijoriy kompaniyalar ham ofat yuz berganda bajonidil real vaqtdagi satellit tasvirlari ulashishga tayyorlar. Shunday ekan, ulardan foydalansa bo'ladi. Undan tashqari, hodisaning kattaroq ta'sirini o'rganishni istadik. Ochiq ma'lumotlar yordamida dunyoning har burchagidagi to'g'onga qarab, agar u o'pirilsa, qancha hududga xavf tug'dirishini aniqlash mumkin. Hozirga qadar bu kabi tahlillar hamma davlatda ham yo har bir suv ombori bo'yicha ham qilinmayapti. Ko'p xavotirlarda to'g'onning tuproq va toshdan qurilgani aytildi. Siz ham uning tuproq va toshdan ekanini aytgansiz. Bu normal holatmi? Agar u yerdagi yer sifati, yerning quruqligi hisobga olinsa. Asosiy gap qanday materiallar ishlatilganda emas. Masalan, bizda Niderlandiyada deyarli barcha to'g'onlar tuproqdan qurilgan. Lekin bizda ularning tagi torf bo'ladi. Torf nam bo'lganda kengayib, quriganda kichraygani uchun fundamentni qurayotganda yana ham ehtiyot bo'lish va maxsus qonun-qoidalarga bo'ysunish kerak. Shuning uchun to'g'on qurishdan avval birinchi o'rinda hududning geologik sharoitini o'rganilishi shart va shuning asosida loyiha ishlab chiqarilishi lozim. Bular o'rganilmasa, agar fundament yomon qurilgan bo'lsa, beton ham qulashi mumkin. Biz avval bunday loyihalarda qatnashib, to'g'onlar mustahkamligi, qanday materiallar ishlatilganligi borasida o'z ekspert fikrimizni berganmiz. Bu vaziyatda to'g'on nafaqat qanday qurilgani, balki uning qulashi xavfi va qanday sharoitlarda qulashi mumkinligi xavfi qanchalar o'rganilgani hamda u qanday monitoring qilib borilganini aniqlash mumkin. Bizda buni aniqlaydigan geotexnik bo'lim ekspertlari bor. One of the main worries amongst people of Uzbekistan that they hali tergov o'tkazilmagan bo'lsa-da ko'pchilik korrupsiya iddaolarini ilgari surmoqda. Masalan, atkat bo'lgani, muayyan materiallar muayyan maqsadlarda ishlatilmay, chetda pullangani haqida xavotirlar bor. Afsuski, umumiylar o'zbek qurilishida bu yuz beradigan hol. Sizning tasarrufingizdagi usullar, masalan, o'sha satellit tasvirlari orqali qayerdadir ishlatilishi kerak bo'lgan materiallar kam ishlatilgan yoki ishlatilmaganini ham ilg'ash mumkinmi? Afsuski, muammoning korrupsiya jihatini ilg'ay oladigan texnologiya hali ishlab chiqilmagan. Bu juda chuqur tekshirilishi kerak. Lekin unda ham biron nimani isbotlab berish qiyin bo'ladi. Satellit texnologiyasi kundan-kunga rivojlanib bormoqda. Masalan, hozir tijoriy satellit tasvirlarining
nominal rezolyutsiyasi 30 cm. Shu 30 cm rezolyutsiya bilan qurilishning ma'lum qismini nishonga olsangiz, qanday materiallar ishlatilganini ko'rsangiz bo'ladi. Ko'p spektrli tasvirlar orqali qanday turdagi materialligini ham aytish mumkin, lekin albatta, buning chegarasi bor. Lekin siz o'z hisobotingizda buni yozgansiz. Masalan, to'g'onning qulagan qismi 2014-yildan keyin qurilgani va kech qurilgani sabab uning deformatsiyasi yuz berganini qayd qilgansiz. Ha, to'g'ri. Ochiq ma'lumotlarga ko'ra, uning qurilishi qanchadir muddatga to'xtatilgan va keyin qayta boshlangan. Negaligini bilmayman. Ba'zi insar tasvirlarga ko'ra, yangi qismida deformatsiya farqli tarzda yuz bergan. Insar texnologiyasi radar sensorlariga ega va u hatto 1 mm deformatsiya bo'lsa ham uni ilg'ay oladi. Bu obyekt vaqt osha qanday qurilganini satellit suratlari yordamida rekonstruksiya qilish mumkin. Bu qiyin emas. Uni bosqichma-bosqich qanday qurilganini ko'rsa bo'ladi. Men shaxsan o'zim uni tajriba qilib ko'rmoqchiman. Buni keyin qanday tahlil qilish albatta tergovchilarning ishi. O'zbekiston hukumati rasmiysi Sardobada aholini xavfdan ogohlantiruvchi tizim bo'lmagani va bu juda qimmat turishini aytgan. Bunday to'g'onda o'zi erta ogohlantirish tizimi bo'lishi kerakmi? Yes, of course, I think and I don't think it's that expensive. I mean Ha, va unchalik qimmat emas. Hamma gap havo sharoitlarini bashorat qilishdi. Gidrometeorologik tizimlar bilan birga ishlanadi va qattiq sel yog'sa xavf o'lchanadi. Shuning uchun ham biz bir necha bor ogohlantirganmiz. Gidrometeorologik monitoring tizimini yaxshilash kerak deganmiz. Bu kabi sel va shamolni 2-3 oldin bashorat qilsa bo'ladi. Shuning asosida 2-3 kun avval, masalan, ombordan suvni chiqarishni boshlasa bo'ladi. Bugungi zamonda buni qilish juda oson va u qimmat emas. Masalan, biz Hindistondagi to'g'onga pilot sxemasida shunday tizimni o'rnatdik. U har soatda suv omborining sathini o'lchab turadi. Men O'zbekistonda bo'lib boshqa suv omborlarini ko'rganimda, u yerda ko'p narsa hali ham qo'l bilan qilinishiga guvoh bo'ldim. Bir yil avval biz O'zbekistonga buni avtomatlashtirish kerakligini tavsiya qildik. Chunki shu yo'l bilan insoniy xatolar xavfini kamaytirsa bo'ladi. Toshkentga yaqin bir to'g'onda hali ham juda eskicha usul qo'llanilar ekan. Ya'ni kimdir o'sha yerga borib o'lchamlarni oladi. Lekin ekstremal vaziyatda avtomatlashtirilgan tizim kerak. U yerga bormay turib ham ekranda har soatda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib turish uchun. Biz u yerga borib o'tgan oy maxsus treninglar o'tkazmoqchi edik, ammo koronavirus tufayli bora olmadik. This was a very informative great interview. Thanks very much for your input.